Turfa olam, bugun sizga yeryuzdagi eng yumshoq rejimli va eng yaxshi ayollar qamoqxonasi haqida hikoya qiladi. Alderson qamoqxonasi Amerika Qo'shma Shtatlarining Virginiya shtatida joylashgan bo'lib, bu joyning faqat nomigina qamoqxona xolos. Alderson sanatoriyasida uni shunday atash mumkin. Ha, ishoning, 100% mumkin. Kameralarda eshik yo'q. Bu yerga Amerika Qo'shma Shtatlarining eng ko'zga ko'ringan ayollarinigina yuborishadi. Suddan keyin albatta. Bu maskanda to'g'rirog'i qamoqxonada deyishga jazm qila olmayapmiz. Mahbuslar, ya'ni sanatoriya mijozlari ertalab 8:30 da uyg'onishadi. Ertalabki badan tarbiya mashqlari majburiy emas. Aniqrog'i uni o'zi yo'q. Mahbuslar qomati buzilib ketayotganidan shikoyat qilib, o'zlari ma'muriyatga arznoma yozganlaridan keyin ularga basketbol maydoni qurib berishgan. Keyin esa katta basseyn va voleybol maydoni. Yaqinda esa mahkumlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida 3D formatida 4 katta televizor ham o'rnatishgan. Alderson qamoqxonasi bu yerdagi baxtli mahbuslarni uyidan ham ko'proq sharoitlarga egadir. Aynan shuning uchun ham ozod bo'ladigan mahbuslarning aksariyat qismi kamida 11 kilogram ortiqcha vazn bilan chiqishadi. Bu qamoqxonada mahbuslar o'z hududi va o'z tashqi ko'rinishi ozodaligi uchun harakat qilishadi xolos. Qolgan vaqtida ular bemalol xohlagan ishi bilan mashg'ul bo'lishadi. Eng qiziqlisi shuki, ularga hech kim uxlash vaqtini belgilamaydi. Kamera va yo'laklardagi chiroqlarni ham ularning o'zlari o'chirishadi. Xohlashsa albatta.